Uxlamadingmi? Yo'q hali. Eshikni ochaymi? Pastga tush, birpas aylanaylik. Asal. Man yana ishdan bo'shadim. Bilardim. Qayerdan? Chunki yana o'zingiz xohlamagan ishni qilyotgandingiz-da. Shunaqa. Yuring, kiramiz. Manda pul bor, yuring. Yaxshi o'tiringlar. Menga qarang. Muhimi, oilada baxtlimisiz? Nima deganing bu, baxtlimi? Bo'ldi-de. Choyga non botirib yeymiz desangiz ham chidayman. Har qanaqa vaziyatda yoningizda bo'laman. Siz muhimi o'zingiz xohlagan ishni boshlang. O'zingiz xohlamagan ishda ko'rdingiz-ku nima bo'lganini. Men sizga ishonaman. Qo'lingizdan hamma narsa keladi. Bo'ldi, kayfiyatingizni ko'taring. Keling, shirinlik yeymiz. Oling. Ol. Bo'ldi, shartnoma qilaveringlar, birpas turib boraman. Asal. 2 yil oldin shu yerda o'tirib menga gapirgan gaplaringni eslaysanmi? Ha, esimda. Hammasi uchun senga rahmat. Boringga shukr. Sizga aytardim-ku, hammasi yaxshi bo'ladi.